birinchi partiyamizga qo'chqormasan qo'chqorlarni haqiqiy tishi yorishga yaqin udarlaridan akalar. Nomer vanlari qo'chqorlandi Jasurbek aka. Ikkinchi partiyamizga xullas akalar mana shu qo'ramizda turibdi. Haqiqiy toza elita so'liqchalar. Simjun hisori so'liqlarimizdan ham bor, to'xli so'liq qo'ylarimizdan. Uchinchi partiyamizga yana qo'chqorlar. Xushnudbek bugun davrani yondirib yuboraman deyapti. Bomba qilamiz Jasurbek aka. Assalomu alaykum. Bombaga men narxini tushirib bering. Narxini tushirib bering. Olay, shov-shu, haya-haya qilib. Yo, yo, yo. Qadaqa kerak emas. Narx qulay xudo xolasa. Xo'p, bugungi sanamiz 4-oktyabr hafta kuniga juma. Hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin, qadrli do'stlar. Xo'p, Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, kombinatda biz akalar, kombinat bozordamiz. Mana Xushnudbek optomchini qo'rasiga birinchi partiyamizga mana 85 plus minus atrofidagi 12-13 oylik qo'zilar. Ha, tishi yorishga yaqin qo'zilarimiz. Xudo xolasi inshaalloh xonadonlaringizga olib borsalaringiz, bir oy uzog'i bilan 2 oyda tishini oldi yorib yuboradigan qo'chqorlarimiz. Bitta ikkita obunachilar shek so'rayapti telefon qilib. Ha. Mana bemalol olib boqishadi aka. Maza qilib. Maza qilib boqishadi aka. Alloh rozi bo'lsin. Qo'ylandi qo'chqorlarga, etvoshiga, bo'y bastilariga, cho'ziqligiga gap yo'q lekin, bora mana. Obunachilarimga men o'zim shaxsan men o'zim tavsiya qilaman. Bemalol tavsiya udarlaridan mana. Haliga nima deydi? Uzunligi ham yaxshi, joyida qo'chqorlar. Go'shtdor da. Qizig'i ashib yemni bosib beradigan mahalliga keldi qo'chqorlar. Ko'p maqtamaylik, bo'ylari 85 plus minus shuni atrofida. Sifati endi ko'rib turibsizlar akalar. O'zimizni hali jaydari, mesni qo'ylardan bas, haqiqiy toza hisorlar. Oyoqlariga ham ahamiyat beryapsizlar, oyoqlari ham polvon baquvvat qo'chqorlar. Tema. Endi Xushnudbek 15 tani bir joyga optimga bahosi. Jasurbek aka buni katta baho qo'yotmaylik, maqtayotmaylik, qo'yimni o'zi o'zi maqtasin Jasurbek aka. 4 million so'mdan beraman Jasurbek aka. 4 milliondan. Ha. Optim bitta olsa, ham bitta obunachisi olib qo'yadigan qo'yim 15 tani. Endi to'g'ri. Oladigan rosa shikolad qo'ylar. Biroq narxi ham to'g'ri kelish kerak-da. Buni qarang-da aka. Живой весь не шкил атрофда машина. Ака 70 плюс қўйлари. 70 плюс. 70 плюс мана илликларини ҳам кўрсатган қўйди. Машина. Боқувчи одаман юғонлигига қараб олади-да гўшга барибир ака. Е, сифатига гап йўқ қўчқонларда. Ҳозир машқ қўчқонларда ўрташа қўйдисам, унда нотўғри гап бўлади-да. Доласа ўрташа қўйласа зўр. Қўчқонлари зўр ака. Энди мисол сифати ўрташа қўйларни ҳам чиқарамиз. Энди пулига яраша бўлади-да улар ҳам. Pulini yengil chiqarishadi. Qo'y ham zo'r, pul ham zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Keling, bo'ldi. Arzon qilib beraman aka. Yumshoq qilib aytingchi narxini. O'zi chiqarayotgan qo'ylarni chiqarib so'ravering aka. 39 dan. 4 million so'mdan keyin gapirmadim aka, u baho qo'ygan. 100 ming so'rayapman. To'xtang. Boshqatdan so'rayman endi. Ye? Bo'ldi deganingizda boshqacha yozdim. Sizni sinadim men. Bo'ldi jon aka. Siz 100 ming ham so'rayapsizmi? Men 100 ming qo'shib o'tib beraman deyishingizni kutdim, nadim. Bo'ldi Jasurbek aka, siz nima aytasiz? 38 dan. Jasurbek aka bo'ldi, siz birinchi so'ragan narx 3 million 900 ming so'm berdi, hammasini olgan odam. 39 dan men jo'ttaga so'radim sizdan. 38 dan bo'lsa ketdi mana. Obunachilar 38 mingdan kam bo'lib qoladi Jasurbek aka. Bering. 100 ming og'i yo'q, bag'i jon aka. Bo'pti aka, 50 ming so'm mendan tushib beraman, 1 million so'm deb olmaylik, 39 ming demaylik aka. Bering 38 dan. Bo'pti aka, bitta hammasini bitta optim oladigan odam bo'ladigan bo'lsa obunachilarga 3 million 800 ming so'mdan berdi. Yana bor aka, chiroyli qilib bonus qilib beraman. Bor akasini bersin, yashang. Tanlab olishchi. Tanlab olish aka, deylik mana 4ta olaman deyapti. Shuning oldidan kelib turib, zo'r-zo'rlarini, hali semiz-semiz, katta-kattasidan 4ta terib olaman deyapti. Terib oladigan bo'lsa 300 ming plus minus. 300 ming plus minus. 100 ming, 200 ming, 300 minggacha plus minus farqlari bor. 4ta oladigan, agar bitta ikkita mana shunda zo'rini tanlab olamiz desa, balonroq Jasurbek aka. Endi misol 5ta 6ta olaman desa 100 ming 200 ming farq ham qilib qoladi. Ha, shunaqa aka. Gap yo'q. O'rtasidan bo'lsang optim narxida ketadimi? Optim narxida aka. Barakasini bersin. Qadrli do'stlar, 7taga 8ta qilib bo'lib olaman desalaringiz ham farqi yo'q, o'sha narxida. To'lisa bitta obunachisi olib qo'yadigan qo'ylar aka, uni ko'ra olavering mana. Qo'chqorlar zo'r. Bunda maydasi yo'qda qo'ydi. Keyingi partiyamizni olib chiqamiz. Sizlar ikkinchi partiyamizga qo'chqorlar chiqardik, keyingi partiyamizga so'roqlar chiqaramiz. Baholasa, soni nechta bulardan xususan? 15 ta aka bu. Bular ham 15 ta? Ha, 15 tana bu. Bular necha oylik atrofida? Bular 9 oylik aka. 9 oylik atrofidagi qo'chqorlar. Bo'ylari xohlasa 75, 6, 80, ha? Saradni 75 hisoblaversan aka. 75, ha? Shunaqa aka. 70 degi yo'q.
go'shtga boy qo'yiladi akamiz. Yiltirab, yuqvoshlari ham xudo xolasa. Hozir ham bir necha kilo atrofda go'sht bormoqchilar. Aka 35 kilo sirenni kelaveradi qo'yladim. 30 kilo 35 kilo. Shunaqa, aka 30 kilo 35 kilo atrofida shunaqa-da bular. Yog'ochmoqlari qanaqa? Yog'ochmoq bir hafta garantiyasi bilan, Jasurbek aka. Beda yeyishyaptimi? Ha, beda don, shu arpa, makka yeyishuradi bemalol aka. Xo'p, endi xushunda bular nech pundan qilib berasiz? Bir joyga. Jasurbek aka, bular bir joyda baho qo'yotmaylik 3300 ming so'mdan qilib beraman aka. Unaqa 300 dan. Ha, 3.36 baho qo'yotmaylik 3300 ming so'mdan qilib beraman aka. Sifat zo'r ekan qo'shqordan. Lekin narxini yumshoq qilib beraman. Yumshoq qilib beraman bo'ldi Jasurbek aka. Nech pundan qilib berasiz? 50 ming tushib berdim Jasurbek aka. 50 mingdan? Ha, 50 ming tushib berdim. Yana yumshatinchi ozgina. 3-2 dan. Yana 50. Yo, Jasurbek aka o'zi katta baho qo'ymadim-da bularga jon aka. Bo'ldi, gapingizni bering. 3 million 200 dan 50 ming eshitmadim. Bo'l bitta obunachi top qo'ysiz, hammasi 3 million 200 ming so'mdan bor bir. Berdim aka. Yo'q, unaqasi yo'q aka. Bir hafta garantiyasini beramiz-ku. Do'stlar, endi soliqlarimiz bor, ko'rsatamiz. Soliqlarimiz bor, aka. Do'stlar, haqiqiy sifati zo'r to'pli soliq qo'ylari. Bular 7 oylik plus minus. Plus minus, Jasurbek aka. Nima o'chmoqlari qanaqa bular? Yemoqchimoqlar garantiyasi bor aka bir hafta. Qo'y qo'yib olaman degan obunachilarga aka bemalol olib qo'yib qolaversin. Qadimli do'stlar, qo'ylarni qaranglar, baho olasizlar. Sifatlari zo'r. Qo'y ko'rsating Jasurbek aka. Jon aka. Yaqtirib yotdi yonovorlar. Ana shu eng kichkinasi shekilli. Ha, mana shu eng kichkinasi Jasurbek aka. 5 oylik atrofda shekilli gap bunisi. Yo, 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 6 oylik mana shu ham aka. 6 oylik. Bo'ylari necha atrofda? 70 atrofida aka. 70 plus minus. Yo, yo, yo. 65. Aha. 70 gacha aka. Eng kattasi 70. Ha. Shuna qo'yib. Lab qo'ylarni katta ahamiyat beringlar. Buni endi xullas nima edi? Qo'y qo'yib ko'paytiraman deganingiz. Ha, qo'y qo'yib olaman. Zo'rlari. Zo'r, zo'r aka. Bunaqa qo'ylar ajalar to'g'ri. Qani talamon bo'lib sotilib ketadi. O'tgan safar ham Başı talama bulup satılgen ha? Ha, aka utken sefer gelip çıkarken lan sot diye bir kişiye o verdi ama. Bunlar da başı 1-2 oydan gelip koçlar koçta bulurken ha? Bunlar da aka ilacı var ki bahorda koçta. Yeni en zor. Yeni en zor Cazır Bey ki. Bitti kalıp bir cahaya alıp köpeytir hemen de gelirler gelip. Koy koy olamayın da gelirler zor. Nereye gelirler mi? Bu oldu Cazır Bey ki bir de çıra olustan veriyoruz. Bunlar da ne çıplar değilse optum ya bahası. Bunlar da katta bak koyutmayla Cazır Bey ki 200 dolardan. Hamasini bitta olganga obunachilaringizga berib yuboraman aka. 200 dollardan. 200 dollardan. Bo'lsa qancha bo'ladi? 2 million 540 mingdan bo'ladi. 2 million 550 mingdan bo'ladi, Jasurbek aka. 2.5 milliondan ekan. Ha? Mayli, o'tib ketishyapti. Bo'ldi Jasurbek, shu 2.5 million so'mni optimga hamasini bitta kishi oladigan bo'lsa, bo'ldi 2.5 million so'mni dastavki qilib beraman aka Samarqandgacha. Meni obunachilarimiz o'zlarini ko'rsatib qarasiz. Bo'ldi, xudo xolis telefon qilib ko'rsin, adda shu yerda beraman, bor bor aka. Shh. Tanlab olishga endi oz-moz haligi plus minus holatga qarab aralashtiramiz aka.